Hammaga salom, obunachilar. Bugun videoda men sizlar bilan Ashik obunachilar. Bugun videomizda sizlar bilan Spaghetti Lava Сохранить Brainrot Лаву degan zonani ikkinchi qismini olamiz. Xo'sh. Obunachilar, o'tgangi qismda juda ham oddiy brainrotlarimiz bor edi. Ana endi hammasi nima deydi, 132 million, 115 million, 118 million va 126 million, 96 million, 100 million, 118 million. Bizada xo'sh, ana shular. Mana bu ana shu brainrotlarimizni kuchaytiramiz. Ikkita ikkitadan. Yaxshi, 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 yaxshi. Ana endi 200 milliondan deyarli beradigan bo'ldi. Yaxshi, yaxshi. Op. Voy. Op. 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 Bu 308 million. Juda ham yaxshi pul. 218 dollar. B ga ham kuchaytiramiz. Xo'sh, ana endi 59 B pulimiz bor. T, voy, T ga pulimiz yetmaydi. Xo'p, mayli, e'tibor bermaymizda biz mana bu yerga chiqamiz. Op, op. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, obunachilar, xo'sh. Yuramiz, yuguramiz, yuguramiz, yuguramiz. Qimmat brainrot paydo bo'ldi deb chiqdi. Qani ko'ramiz. Mana bu yerda ekan. Voy, крыса. 90 k. Nima shu, qimmatmi? Juda ham kam-ku. Xo'sh, obunachilar, bir daqiqa shu yerda kutib turamiz. Радужный blok chiqarkan. Yo'q, obunachilar, qaranglar, man радужный blokni o'g'irladim. Ana endi tezroq bu yerdan qochishimiz kerak. Bo'lmasa boshqa o'yinchilar bizdan brainrotlarni olib qo'yadi. Op. Voy. Voy, tezroq, tezroq sakraymiz. Yaxshi. Oy, mana bu olib qo'ymoqchi bizadan brainrotni, obunachilar, tezroq bazaga yetib borishimiz kerak. Mana bu yerga chiqib olamiz. Op, op. Tezroq. Oy, oy. Yaxshi, obunachilar. Ozgina qoldi. Tezroq borishimiz kerak. Balandliklarga chiqib olamiz. Ana u yerga borishga ulguramizmi? Obunachilar, давай, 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 давай. Ulgurdik. Yaxshi, obunachilar, juda ham zo'r. Voy, voy, voy. Voy, obunachilar, o'lib qoldik. Tezroq borishimiz kerak. Qani, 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 qayerda? Радужный блок. Mana, e? Voy, obunachilar, mana ekan. Tezroq olamiz. Yaxshi. Lava поднимается. Ozgina qoldi bazaga borishimizga. Уровень 5 ekan. Yana xo'sh, keldik, obunachilar. Bo'ldi, bizga nima deydi, haligi. Oy! Yaxshi, ulgurdik, obunachilar. Lava tegmaydi demoqchi edim. Ana endi bu like blokni mana bu yerga qo'ysak. Mana. Xo'sh, qani? 9K. Ye, nima bu? Pakrahmat mat Mamat. Mamat ekan, короче. Xo'sh, buni kuchaytirib tashlaymiz. Obunachilar. Bu ham yaxshi brainrotga o'xshayapti. Menimcha 132 milliondan berar ekan. B dan keladi, ya'ni bilyard. Milliardni bilyardi. Xo'sh. Milliardda shu o'zi. Ya'ni chunki milliard, milliarddan keyin million, milliondan keyin milliard, milliarddan keyin trilliard. Keyin yana o'sib boraveradi. Xo'sh, mana bu yerlarda brainrot yoki секретный bloklar yo'qmi? 4 minut shu yerda kutib o'tirishga majburmizmi? Yo'q. Albatta kutib o'tirmaymiz. Nimaga kutishimiz? Kerak ekan. Xo'sh, ana shuni o'g'irlaymizda suramiz. Xo'sh, op, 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 op. Voy, yaxshi obunachilar bo'ldi. Tusha qol, tusha qol, tusha qol. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Sakraymiz. Voy, voy, voy. Yaxshi. Voy, yaxshi obunachilar, endi uchamiz bazaga. Xo'sh, obunachilar, bazaga borganimcha kanalga like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Agar fevral oyini oxirigacha 300 ta bo'lsak, прямой efir bo'ladi. Xo'sh, ё-моё, hali olov chiqishga ulgurgani yo'q. Biza darrov haligi bazaga kelib bo'ldik. Bunaqa tezlik bilan kelishimiz mumkin edi. 3000, buni kuchaytirib tashlaymiz. Yo'q. Mana buni. 752 million Bdan beradi obunachilar. Xo'sh, obunachilar, bu 752 milliondan beradi. Sekundiga 3000 dan kuchaytirib tashlaymiz. Tezroq qanaqasiga. Op, mana. Yaxshi, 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 yaxshi. Degan holda buni sotib yuboramiz obunachilar. Xo'sh, mana buni kuchaytiramiz. Pulimiz borini kuchaytirsak. Yaxshi, 6 B 15 bu pulimiz kam. Bu yerda ozgina kutib o'tiramiz. Pulimiz ko'payganidan keyin yaxshiroq narsalar olamiz. Desam ishonmanglar obunachilar. Uzr. Xo'sh, biza радужный bloklarni yoniga, секретный bloklarni yoniga boramizda, радужный blok chiqishini kutib turamiz. Ketdik. Yupi. Voy. Yaxshi obunachilar. Yaxshi. Ana endi 2 daqiqa kutib turamiz. Ё-моё. Voy. Qanaqasi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi obunachilar. Qani 75K. Judayam kam obunachilar. Mayli, o'g'irlaymiz-da, bazaga yetib qo'yamiz. Voy, judayam sekin ekan-ku. Puliga qarab o'g'ir ham bo'ladi, bo'larkan-da obunachilar. Xo'sh, chiqamiz, sakraymiz. Yo'q, ulgurmadik. Sakray olmadik. Mana bu yerga sakraymiz. Op, op, op. Obunachilar, san bunchalik qanday qilib bunday balandga sakrayapsan deb o'ylasanglar, man cheat ishlatmayapman. Перерождение, возрождение degan joyga kirasizlar va скорость larni oshirasiz va keyin возрождение tugmasini bosasiz. Keyin sizga 3 marta sakrash beriladi. Sakrashingiz keyin yuqori bo'lib ketadi. Obunachilar, bazaga borganimcha kanalga like, obuna tugmasini bosinglar. Voy, 1 minut qoldi obunachilar. Buni bazaga qo'yamizda, uyga секретный bloklarni yoniga yetib qo'yishimiz kerak. Bo'lmasa ulgurmaymiz obunachilar. Ketdik obunachilar. Yaxshi, tezroq, faqat tezroq. Xo'sh, obunachilar, 40 sekund qoldi, 40 sekund, 40 sekund. Ozgina qoldi, ozgina qoldi, ozgina qoldi, ozgina qoldi. Sakraymiz. Yaxshi obunachilar. Ana endi 30 sekund kutib turamiz. Yo'q, obunachilar, qaranglar, men ikkita kattasini o'g'irladim. Mana endi buni bazaga yetib qo'yishimiz kerak. Ketdik, tezroq, tezroq, tezroq. Voy, olov 8. Leveli 8. Yaxshi. 3-ga chiqib oldik o'zi ham. Yana sal-pal bundayroq yursak, 3-ga chiqar ekanmiz. Ё-моё, obunachilar. 8 levellik lavani ko'rganmisizlar? Stop lava 9 Robux ekan. Bizada hozircha Robux yo'q. Shuning uchun sotib ololmaymiz. Oy, mana bu o'ldiradi bizani hozir. Tezroq, tezroq, tezroq. Yo'q, urolmaysan, kal, kal, urolmaysan, kal, kal. Op, voy. Voy, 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 tezroq, tezroq. Voy, lava chiqyapti. Yo'q. Voy, obunachilar, qanaqasiga, qanaqasiga? Voy, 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 voy. Voy, obunachilar o'ldirib qo'ydi bizani. Mana bu yerga sakrab chiqib boramiz va ana u o'lib ketadi hozir. Javob beraman. Xo'sh, o'lib ketdi. Ana endi biz tezroq buni olamiz. Ana endi bazaga yo'l olamiz. Biza tepaliklardan yurishimiz kerak. Yo, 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 obunachilar, qaranglar, man ikkitasini ham bazaga olib kelib bo'ldim. Xo'sh, man bazamizga kiramiz va qayerga qo'ysak bo'ladi? Yo'q, joy yo'q. Ikkinchi etajdachi? Ikkinchi etajda ham joy. Yo, obunachilar, 900K spezatto. Nima gap deganida, xo'sh. Buni kuchaytirib tashlaymiz. Уже juda ham ko'p puldan beryapti. O'zi 900 dan keldi bizaga. Bitta ham kuchaytirilmagandi. Mana birinchi qavatdan pullarni olib chiqamiz u obunachilar. Qani 1 T trilliard obunachilar, tasavvur qilyapsizlarmi? Trilliard. Ye, mana buni sotib yubormasak bo'lmaydi. O'zi kuchaytirilmagan ham bu. Xo'sh, sotib yubordik, bo'ldi. Bizada уже 5 B pul bor. Bu yaxshi. Juda ham zo'r. Xo'sh. Mana bu yerdan kuchaytiramiz. Xo'sh, tezroq. 277 B obunachilar, tasavvur qilyapsizlarmi? Xo'sh, obunachilar, biza sizlar bilan shu yerda xayrlashimizga to'g'ri keladi. Video yoqqan bo'lsa, like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Uchinchi qismini chiqishini xohlasanglar, kommentda plyus belgisini qoldiringlar. Hammaga xayr.